alaykum. Bugun sizlarga amla yog'i haqida qisqacha ma'lumot beraman. Amla yog'i yashil qobiqli va mevasi nordon ta'mli bo'lgan daraxt. Bu qushqo'nmas daraxtiga o'xshab ketadi. Shu bilan birga bu o'simlik juda ham vitamin va oziqalarga boy. Hindistonda asosan amla yog'i turli xil dori-darmonlar uchun foydalaniladi. Amla daraxtining bark va mevalari ishlatiladi. Amla yog'i tarkibida ko'plab vitaminlar. Bular C1, B1, B2, B3, A va minerallardan fosfor, temir, mis, kalsiylar mavjud. O'zining boy tarkibi bilan amla yog'i sochga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bosh terisidagi yog' bezlari noto'g'ri ishlashi sababli soch tezda yog'lanadi. Amla yog'i esa bu muammoni tezda bartaraf etadi. Yog' bezlar funksiyasini tartibga soladi, sochni mustahkamlaydi. Amla yog'i bosh terisidagi qon aylanishini yaxshilaydi. Soch ildizlarini kerakli mikroelementlar bilan boyitadi va soch to'kilishini to'xtatadi. Sochni mustahkamlaydi va uning o'sishini tezlashtiradi. Sochni yumshatadi va oziqlantiradi. Amla yog'idan foydalanilgandan so'ng u sochda ko'rinmas qobiq qoldiradi. Bu qobiq esa atrof muhitdagi zararli omillardan asraydi, sochni mayinlashtiradi va undan yorqin jilo paydo bo'ladi. Kimyoviy jingalak soch rangi oqartirilgandan so'ng soch strukturasini tiklaydi. Aynan amla yog'i bu kabi kimyoviy muolajalardan so'ng sochni sinuvchanligini, quruqlashganligini va qattiqligini oldini oladi. Shuningdek, gullayotgan soch uchun ham tezda tiklanishiga yordam beradi. Bosh terisidagi ta'sirchanlikni kamaytiradi. Bosh terisidagi qichish yo'qotadi. Shu bilan birga qasoqni davolashda ham yaxshi samara beradi. Amla yog'i odatda shampulanishdan so'ng qo'llaniladi va konditsioner o'rnida ham ishlatsa bo'ladi. Amla yog'idan foydalanilishi uchun kerakli miqdorda yog'dan kaftga olinadi va sochni butun uzunligi bo'yicha surkab chiqiladi. Bir oz qo'lda sochlarni massaj qilinadi. 15 daqiqadan so'ng iliq suv bilan yuvib tashlanadi. Haftada 2 marotaba qo'llaniladi. Oy oxirida natijasi sezila boshlaydi. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling!